Assalomu alaykum do'stlar, hurmatli obunachilar. Ko'p odam so'ragan uchun shu video murojaatni chiqaryapman. Bir Jahongir degan oshnam bor edi, mahalladalik, 1992-yil, 5 yil bo'ldi. Masalan, ketganda yaqinda o'tib qoldi, Rossiyada o'tib qolib keldi, olib kelishdi. Azizlar, shu oshnamga hammamiz duo qilib so'raylik, avvalo ota-onasiga sabr tilaymiz. Sabrli bo'lsin, shu insonga, shu oshnamga duo qilib Allohdan so'rab qolaylik. Hammamiz duolar bo'laylik azizlar. Amin deganlar bitta kan like bosib va kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Bundan tashqari shu oshnamga duo qilinglar azizlar. Duolar jannatdan bo'lsin. Allohim bu dunyoda ko'rmagani u dunyoda ko'rsin ilohim. Allohim joylarini jannatdan qilsin. Allohdan so'rab duo qilaylik insonlar, azizlar, iltimos sizlardan, rahmatlilar. Hammamiz ham boyon joyimiz bitta do'stlar. Biz ham bo'lamiz, faqat biz ham o'sha joyga boramiz do'stlar.